Assalomu alaykum akalar, hammalarga xayrli tong. Bu videomizda sizlarga dunyodagi eng qimmat akkauntlardan birini ko'rsatamiz. Gapni cho'zmagan holatda, menimcha bu akkaunt ko'pchiliklar ko'rgan bo'lsalar kerak. Gapni cho'zmagan holatda akkauntni qisqacha obzor qilib ko'ramiz. Xo'sh, IDlari shu. Agar nima qilsalar o'zlaring tekshirib ham ko'rishlaring mumkin. Akkauntimiz chiqib keldi. Nomi Q8 ekan. Arablarda akkaunt ekan. Uje menda hech narsasi ochilmagan ekan. Akkaunt tashqi ko'rinishdan go'yoki botga o'xshalgan bo'lsa ham, lekin juda skromniy akkaunt. Kolleksiya 99. Menimcha kolleksiya 99 kamdan kam odamlarda bo'lsa kerak. Uje 13 ta X suite bor ekan. Menimcha hamma X suite full holatda ko'rinishda. Eng qizig'i esa 1276 ta mifический kiyimlari bor ekan. Xo'sh, qisqagina qilib aytganda, akkaunt kiyimlariga o'tib keta olamiz. Menimcha buni ko'pchiliklar ko'rgan bo'lsalar ham kerak, ko'pchiliklar videosida. Uje mana akkauntga keladigan bo'lsak, hamma X kostyumlar full holatda, ko'rinishlarga ham gap bo'lishi mumkin bas. Uje bu mifiklar tugamaydi. Kamida nafaqat ichak-chavoq bu akkauntga pochka, ichak-chavoq deyman. Menimcha bu akkaunt egasiga nafaqat bitta pochka emas, butun ichak-chavoqlarini sotib tiqib yuborgan bo'lsa kerak. Uje hamma narsa PUBG'da kelgan narsalarda hammasi deyarli bor. Kiyimlariga keladigan bo'lsak, uje kaskalar, shut hamma narsa kaskalari bor ekan uje. Deyarli kaskalari ham tugamaydi. Bosh kiyimlarga keladigan bo'lsak, 24 ta ultimate bosh kiyim va 283 ta mifический bosh kiyimlari bor ekan. Akkauntga sodda aytganda gap bo'lishi mumkin bas. Ko'z oynaklarga keladigan bo'lsak, 2 ta ultimate va 4 dona mifический kostyumlari bor ekan. Maskalarda mifik ultimatelar uncha ko'p bas ekan. 4 dona ultimate, 28 ta mifik bor ekan xolos. Uje bu brat pul sarflashdan qo'rqmaydi shekilli. Arablar bilasizlar, donat desa o'zini tomdan tashlaydigan odamlar. O'sha gap bo'lishi mumkin bas. 2 dona mifik kiyimi bor ekan xolos. Xullas kalom, so'mkalarga keladigan bo'lsak, bitta ultimate va 34 dona mifический so'mkasi bor ekan. Oyoq kiyim, ishtonlarga keladigan bo'lsak, 2 ta ultimate uncha ko'p bas ekan. Bitta ultimate oyoq kiyim va 5 dona legendarniy oyoq kiyimlari, qolganlari oddiy oyoq kiyimlar. Bu o'yinchoqlar uncha qiziq bas, mifическийlar yo'q ekan. Avtomobillariga o'tadigan bo'lsak, ujum 4 dona mifический mototsikl, 55 ta mototsikl skini bor ekan jami. Bu mototsiklga 18 ta, 2 ta skuter, 2 ta qorda yuradigan skuter va 1 dona mana bunga bor ekan. Uje sedanlarga o'tadigan bo'lsak, uje deyarli 12 dona mifический sedanlari. Bu sedanda uje nafaqat pochka, uje yurak, miya ham kirib ketgan menimcha bu akkauntga. Va bu sedanlarga keladigan bo'lsak, Bugatti Chiron ko'ki bor ekan. Boshqalar ham anchagina Monster. Bu qanaqasi skin? Balakat. Qanaqaligini bo'ldi, endi ochildi. Yaxshi skin ekan. Aeroplanga bitta, tankga bitta, 2 ta velosiped, ot va boshqalarga. Xo'sh, bu avtomobillarga ham Tesla ham bor ekan, uchala Tesla ham. Baggilarga keladigan bo'lsak, formulani uchalasi ham bor ekan. Uje yangi kelgan baggilar hammasi bor ekan uje. Akkaunt endi arablarga nima deyish mumkin boshqa? Uvazni tomi bor uvazlarga normalniy, chotki. Bepti nimasi bor ekan uvazi. Tomi yo'q uvazlarga ham uncha ko'p bas ekan. Va qayiq. Qayiq endi doimgidek. Uje 87 ta akem. Billat deydigan joyidan yarim kilo bo'lyapti uje. Akemlarda 13 ta mifический full qilingan akemlar. Menimcha hamma qurol 3 ta. M16, Scarl 416 eng qizig'i.
Uji mana Chichoration Corporation 416lar. Uji menda deyarli hammasi ochilmagan ekan. Xo'sh, akkaunt boshqa obzorlarga o'tadigan bo'lsak, statistikasiga ko'ra KDsi 0, birinchi shaxs u ham 0. Solo uji sezonlarda o'ynalmagan. Reytingsiz buyukkan. Ha, mana. Koreya serverida 41 ta zavasi bor ekan. Okalar. 41 ta. Mayli umrimda zavaga chiqolgan. Va eng kamyob tomonlariga keladigan bo'lsak, bu albatta ikkinchi sezon zavasi. Buni pastroq qo'yib qo'yamiz. Ikkinchi sezon zavasi ham kamdan kam akkauntlarda bor deyarli. Xo'sh, uyiga kiradigan bo'lsak, uyini ochmabman. Uyi ham normal holatda. 40.786 ochkoli uy. Xo'sh, videoni shu joyida tugatamiz. IDlarni ko'rib olishingiz mumkin. Videoga bitta like bilan obunangizni ayamaysiz degan umiddaman. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirsangiz juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Agar o'z akkauntingizni, o'z akkauntingizda ID raqamlarini qog'ozdirsalaring, sizlarning akkauntlaringni ham obzor qilaman bitta. Bot akkaunt bo'lsa ham, boshqa akkaunt bo'lsa ham, qisqa video, uzun video farqi yo'q. Akkauntlarga qarab obzor qilib beraveraman. Obzordan qochmayman, xudo xolasa. Obuna bosib qo'ysalar bo'ldi, sizlardan so'raydigan narsam shu xolos. Bitta obuna uje populyarlikka kirishingizdan chiqib qolibdi. Uje 1 milliard 460 million populyarlik tilimam inilmay qolyapti. Uje bu reytingda akkaunt. O'sha gap IDlaringni qog'ozdirsalang, bitta imkon qadar qo'ldan kelgancha obzor qilib chiqishga harakat qilaman. Bu bratda akkaunt egasini oldida uncha yaqin yurishlaringni xohlamagan bo'lardim, chunki sizlarning ham pochkalaringni olib sotib yuborishib, akkauntga donat qilib yuborishi mumkin, ehtiyot bo'lasizlar. Uje o'yinda oxirida nima qilamiz? Bitta jo'jani olamizdan, kayf qilib chiqib ketamiz. Hammalarga rahmat kattakon. Like bosib obuna bo'lishni esdan chiqmasin. Fikrlaringni izohlarda qoldirib o'tasizlar degan umiddaman. Hammalarga rahmat. Salomat bo'linglar. Videoni o'chiramiz.